Insonda, deydilar, uch xil do'sti bo'ladi. Bir do'sti uni joni chiqquncha, ikkinchi do'sti qabrga borguncha, uchinchi do'sti qiyomatgacha. Joni chiqquncha bo'ladigan do'sti qaysi do'st deganlarida, joni chiqquncha bo'ladigan do'st uning moli dunyosi. Chunki olamdan o'tganimizdan keyin moli dunyo bizniki emas. U endi merosxo'rlarniki. Qabrigacha boradigan do'st kim? Bu uning farzandlari, aqrabo, yaqinlari. Qabrgacha boradi. Lekin uni yog'iga hech kimda had yo'q. Bos. Ming yaxshi ko'rsa ham, jonim fido otam, onam desa ham, oxirgi manzili mana shu qabr. Amallar sondig'i. Ammo uchinchi do'st bor. Bu do'st qiyomatgacha birga turadigan do'st. Bu uning qilgan solih amallaridir. Ana shu amal xolis bo'lishligi, Alloh.